Kızlarla korup durgan yine de bize öyle bir Mall of Scandinavia'ya geldik. Lekin menga juda ham qatti yoqmadi. Har doim mushtiga chiroyli. Qatti. Ichdi. O'ylanib qolmang. Ichdi emas. Soat. Assalomu alaykum, hurmatli qizlarim. Yaxshimisizlar, tuzimisizlar? Sonlaringiz yaxshimi? Bugungi meni obrazim, bugun bizda shanba, bolalarni treningovkaga olib ketyapmiz. O'sha kiyim olishga qaror qildim. Takoy chorni i atin krasni men o'zim silliq materialdan romanimni o'rab oldim. Juda ham chiroyli. Hozir mana Yusuf Abdulloh bilan ketyapmiz. No, adamimiz hozir Yusuf bilan tushadilar. Bularni hozir treningovkaga olib boramiz. Abdulloh, xursandmisiz? Nasib bugun gap eshitib oldi o'zi bizdan. Juda ham erkalanib ketib, gapga quloq solmayapti. O'shanga ozgina tarbiya soati bo'ldi. Endi hamma ota-onalar kabi bizda ham janjallar bo'lib turadi. Qarochi qizlar, men hozir parkovkani qidirib yotdiman. Tuj skandal bo'lib ketdi. Shunaqa katta parkovkada joy yo'q, ishonasizlarmi? Mana tuj bamni urushib ketishyapti bular. Antta ko'rinmayapti. Men hozir betda turaman, просто o'tib ketmoqchiman, o'sha o'tib keta olmayman. Mana tuj urushib turishibdi, toba qildim. Bolalarni Bobur aka bilan kirgizib yubordim. Men o'zim qo'yib qo'yamaslar, boraveringlar dedim. O'zim mana 2 soatdan beri endi yuraman qidirib parkovkani. 12 mart qizlijonlar, hozir adamimiz bizga zavtrak qilyaptilar, kolbasa bilan tuxum pishirib berar ekanlar. A, juda ham. Ha. Nima? Nima? Ne kolbasa mi? Ha, kolbasa bilan tuxum pishirib beradi. Ha. A, nima? Senga kolbasa bilan non. Ha, okey. Men kolbasa bilan tuxumni. Ni qarab qo'yinglar, bizda qanaqa zo'r quyosh bo'yapti. Qarab qo'yinglar, qanaqa zo'r quyosh bo'yapti. Prab isitibdi bu quyosh, tursam isib ketyapman. Mana hali ham qorlarimiz bor bizani. Xudo xolasa uji boshqa yog'maydi degan umiddamiz. Ha, adasi. Nima deb polis qor yana yog'adimi bizda yo yog'maydimi? Ertaga xudo xolasa yomg'ir yog'adi, keyin yana ozgina qor yog'adi, shu bilan bo'lmaydi. A, yana qor yog'arkanmi? Ha, yaxshi bo'lardi. Yozni boqsa, Toshkentni bahori bo'lmaydi-ku. Ha. Agar Abdulloh unaqa qilmay, men aytdim-a? Qaysi biring yig'lasa, ikkala uylarni ham endi xonaga olib kirib qo'yamiz, bo'ldi. Bo'ldi asalim, yig'lamang, boshqa unaqa qilmaydilar. Hozir bizda syomka ketyapti, qizlar. Bu qisqalaqasi ko'rsat. Tibam ayiqcha bilan nima qilayotgan Abdulloh rasmga olib ko'rsatish. Qani ko'rgan qovoz. Yana nima? Nima? Biz shu foxni istaylik. Endi nissa bilan ovqat yeb o'tirganing bor. Ketdik. Hozir endi bitta ovqatlanish protsessi ketyapti. Nissa endi o'tirar ekan. Nima yishadi? Bananmi yo mandarinmi? O'zi mashin bir marta ham o'ynamadi, nissa bilan. U katta bo'ladi, unaqa o'yinchoq Abdulloh. To'g'rimi Abdulloh, menga qarab qo'ying. Abdulloh. Sen oldi bu turadi. Abdulloh yonda bu turadi. To'xting, ochib oling normalni bananni. Mana yemisan-ku, va ochmay qo'yaman. Da, ochmay qo'yavering endi. Nissa oldiga sal yaqinroq o'tirgan Abdulloh. Nissa bilan televizor ko'rib o'tirsa-da. Efikat deb yozib qo'yasan. Biza yozib qo'yamiz. Unaqa tursa yonda. Riskokka juda ham populyarni Shvetsiyada. Unaqa guruchli anaqa juda ham mazza qilib. Chipsga o'xshaydi. Oksiyaska ham. Taqtab turamiz suvni artmoqchi kerak. Shu musorlar olib tashlang. Bundan bir musor. Hozir banandan chiqardi-da. Chiqarmay turma. Banan tursin-da yoningda, anaqa qilib. Shunaqani yeb o'tirgan qisirlar. Yeb o'tir, unaqa vaqtaron qilmasdan. Nissani ham qo'liga tutqizib qo'yish kerak-da.
kilit koyulgan mısın? Doktor, bunun da kop koy. Bıktım da, tırsın böyle. Tırsın yanında böyle. Televizyon korup oturursan sen. Böyle çile böyle, niye oturayım mı? Endi uxlayotgan bo'lalim. Ma o'rini yig'ishtirib qo'ydim-da, yig'ishtirib qolganini ko'rib, qarang men qanaqa chiroyli yig'ishtirib qo'ydimmush. Вообще. Ne unaqa yolg'on gapiraver, Abdulla, bu yaxshi emas unaqa yolg'on gapirish. Aha, ichiga kirib oling. To'xta. Ha. Bitta kiyindi bo'lib qoldi-da, emas. Hech narsa qilmaydi. Yoting. Eki üstüde gelgen almıştı adam fakat pijama tipi kiyo olup. Hadi. Abet toklaştın bana. Da. Abdullah, ne kulak atıyorum ona. Ne kere çiğe? Alda otken ibrini koyalım. Damaşın izledi. Nasıl zor eken eki mangi okudu. Aha. Yeni bir top koyayım. Ne var? Kulak. Üzünüyorum. Kulak olsun. Benim kamerayı çöp oldu. Bu kestir. Halil çıktı. Yakış çıktı mı? Şimdi hazır onunla bu adı diyeyim. Aha. Hadi hadi. Avokadoyu zor karavatsan Abdullah o'zi. Zor bo'pti. O'zi. O'zi karavatdi. Ha, o'jonga ham tikib berasanmi Abdullah? Avokado? O'jon ham Toshkentga olib ketadilar. Olib ketaman men Toshkentga. Qara, o'jonga Yusuf, sen de mi ekip veresin o canlı? Mandarin. Mandarin. Şaşvarlı uğruğunu da. İli bize de popüler. Ben de mandarin ekip veresin. Mandarin. O canlısı mandarin nasıl yaşı kuradı? Mandarin ekip veresin. Kovat takı veresin. Şuna kadar vekst kılıp. Ki Toshkentga o'zing olib borasan mı? Uz abar bire Toshkentga. Toshkentga borgisi keladi yoki nima uchun? Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Hozir Yusuf ko'rsatmoqchi qanaqa. Uvajenie. Davay, davay. Vau! Вообще молодец, молодец. Qani yana yana bitta qiling-chi, yana bitta. Nestan. Azgina qoldi. Vau! Qizlar o'rganib olinglar, mashlaqa qilish kerak yutgandan keyin. Sizlar ham bolalar shunaqa qizlar. 10 ta like. 10 ta like bo'pti. 1000 ta like, o'jo, 1000 ta. 1000 ta, 1000 ta. Stressga chiqib yig'laganiga ham oyjo. Hammani rahmini ketirib. Avtodan ko'rsatsam bir pishikligi. Ha, mana ko'rsatdim. Mana adamimizni to'g'irlab qo'yganlar aytgancha avokadoni. Abdullohni o'zi o'stiryapti, emas. Bizani yakshanba kunimiz shunaqa o'tadi qizlar. Vau, Yusuf, profesyonel olup ketibsiz. Qani yana bitta qiling. Vau! Qizlar, sizlar bu videoni ko'rdinglarmi? Chiqaruvdimmi? Agar ko'rmagan bo'lsanglar, albatta o'tib qo'yinglar. Juda ham ko'pligi, lekin yoqdi. Sizlarga ham yoqadi degan umiddaman. Agar ko'rmagan bo'lsanglar, agar yoqqan bo'lsa, o'zingizlarning fikrlarini qoldirib qo'yinglar. Balkim yana shunga o'xshash videolarni chiqararman. Lekin ko'pligi yoqdi. Qizlar jonlar, hozir men tezdagini ovqat qildim-da, qaranglar qanaqa ovqat qildim. Faqat go'sht bilan piyozni yog'da qovurdim.
kovurganimdan keyin tomat soldim, suv soldim, qaynatdim go'shtni yumsha pishkicha. Keyin esa xamir qildim o'zim, mana xamir qildim, qo'limda mana oddiy olib uzib-uzib tashaganman qo'limda. Uzib-uzib mana alohida idishda suvda pishirib olganman. Mana shirinligidan uzi qozondan yeyapti bola. Uzi qorni to'q, hozir yedim. Mana qaranglar, mana shunaqa ovqat juda ham tez va shirin. Pishadi, buni ichiga solib yana aralashtirib yuboraman. Ну что? Вкусно? Mana, rassa ham oson va tez va shirin bo'ladigan ovqat. Xamirni men mana shunaqa svejiy qo'lda qilishni juda ham qattiq yaxshi ko'raman, chunki ta'mi baribir makaronga qaraganda shirinroq bo'ladi xamirini. Qizlajonlar ko'rib turganingizdek, biz oilaviy Molov Skandinaviyaga keldik. Buni chiroyli perelevatsiya qilishini qarab qo'yinglar. Anta Bobur aka mujon tiz raz Instagramga video olyaptilar. Hozir biz bolalarni o'ynatgani olib keldik. Xudo xolasi oilaviy maza qilib aylanamiz. Ketdik Abdulla. I sizlarga ham video vloglar olamiz. Так красиво переливается, да? О. Qarang, adasib ketdi. O'sha yangi o'tiradigan narsalar ham ochilib ketibdi. Qarang, mana bu yo'q edi shekilli, mana bu joylar. Tuyda, ana. Da? Abdulloh. Hozir biz keldik-da. Endi slishkom kobolla. Kichkina bolla. Endi videoga olmayman, chunki qo'yinglar problema bo'lmasin, kimdir balkon qolamayotgandir, farzandi videoga tushib qolishini. Ketdik. Abdulla yuringmiz uyga chiqib turamiz. Shunaqa xo'jayinim juda ham pravilni odamlar. Nuqul kimdir xatti bizga tushib qoladi. Uni olib berib yuradilar. Voy, bizda kalit yo'ku. Yo, bormi menda kalit? Yo'q, menda yo'q kalit. Qizlajonlar, mani qoshim qalay bo'pti, yaxshimi? Chunki bir, hatto даже 2 hafta kerak deganda qoshing yaxshi bo'lishiga qaranglar, uje ancha yaxshiroq bo'lib qoldi. Lekin menga juda ham qattiq yoqyapti. Har doim ushbu ko'chiroqli tayyor qoshlar qilib qo'ygan. Qo'llari dard ko'rmasin, lekin menga yoqyapti. Hali menimcha bir haftadan keyin yana ochiladi. Hozir bugun, kстати, ровно 1 hafta bo'ldi qoshimni shu ko'chiroqlik qildirganimga. Qizlajonlar, hozir mana biz uyga kirib keldik. Uje vlogimizni ham tugab qolyapti. Ovqatlanib olishdi bolalar, ularga rosa ovqat yoqdi o'zi ham, juda ham. Hozir endi adamimiz shanba-yakshanba bilasizlar, adamimiz o'zlari bolalarni yuvintirib, tishlarini yuvintirib, uxlatishga tayyorgarlik Bobur akam ko'radilar. Qalay bo'lyapti? Yaxshimi hammasi? Aha. Biram mazza qilaman, hozir o'zim ham charchadim, audiodan ichdim. Sizni boshingiz og'rimadimi, adasi? Men alvidon ichib oldim, lekin boshim og'rib qoldi. Siz endi bolalarni yuvintirib, lekin pijamasini kiyadi, bizni yotqizib qo'yadilar. Men boshini ko'tardim. Biz ham uje uxlashimiz kerak adasida, ertaga yana o'qish, ish. Ha. Sigaret. Men 5 soat 3 da turaman, qarang. Qatta. Ichdi. O'ylanib qolmayman. Ichdi emas. Soat 4:30 da turasan, aka. Ya, 5 da turaman. Beşte olmadı. Buldu, borin. Borin, adan aldı. Hayran. Kendi daha sonra video. Video olma. Aha.
höja och sätta tänderna. Jag kommer komma snart, okej? Okej, Ada? Asa, du är med, Bolte! Okej, jag kommer. Nu! Men alla nu. Kimon işte kabarıp koyarken şu kafke. Assalam. Abdullah, bolin testis. Pijama ziki. Bana indi Abdullah. Ovama, ovama bana. Vatta kızla cöyle bizani kurvat kendine uçun kota kon rahmat. Adası pajlanyalariz barun bizani patpişiklerimizi gel. Okta hayır. Hemen sağ salamat olsun, glamiz şu. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz qizlar. O'zingizni asraylar. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Like, podpiska bo'lish esingizdan chiqmasin. Onajon.